senga e'tikofni munosib ko'rdik o'g'lim hilvatning turli paytlarda turli xilda bajariladigan hollari bor ashuro ham shu vaqtlardan biri bo'lib ashro paytida e'tikofga ki kirish avliyoallohning arkoni hisoblanadi bu muridga ham vojibdir ertaga xubton namozidan keyin senga hilvat ko'rinyapti kishi ro'zaga qanday tayyorgarlik ko'rsa hilvatga ham xuddi shunday kiriladi buning su'li arkoni shunday bunda eng avval dunyo kirlardan g'usul bilan poklanish farzdir ungacha esa senga zikr qilib berganimiz allohning ismini tilingdan tushurma zikr oldin tilni so'ngra nafsni tarbiyalaydi endi bora qol tayyorgarligingni ko'r oladiganingni ol beradiganingni ber chillaxona bir safardir halollik olmasdan turib chirilmaydi halollik bermasdan oldin chiqilmaydi senga aytganlarim usuldir ularni bajarmasdan bo'lmaydi unutma usulsiz visol bo'lmas yetishishni istasang usuliga ko'ra safar qilasan